uylanib ayolini tarbiyalaguncha, oilasini tartibga keltirguncha ancha qiynalib, adabini yeb qolgan odam aytgan ekan. Mendan avval uylanganlardan ham xafaman, mendan keyin uylanadiganlardan ham xafaman. Uylandi, ayolini, oilasini tartibga keltirguncha ancha qiynaldi, adabini yedi, tajribali bo'lib qoldi. Endi shuna deyapti. Ha nimaga o'zingdan burungilardan xafasan? Shuncha qiyinchilik bor ekan, xotinni tarbiya qilish, oilani o'rniga keltirish. Mendan burungilar shu boshidan o'tkazgan tajribasini menga o'rgatmagan ekan. Ulardan shuning uchun xafaman. O'zingdan keyin uylanadiganlardan nimaga xafasan desa, meni shuncha tajriba to'plaganimda bittasi kelib so'rab foydalanmayapti. O'shundan xafaman deydi. Ukalar, so'raylar kelib, o'sha domlamiz hayotini 50 yilini da'vat o'tkazib, to'plagan tajribasini berardi, shunday olardik, biz yutar edik. Ammo biz nima qilamiz, o'zimiz bilamiz. Albatta 70 yil, 80 yil yashash shart emas. Albatta boshingizni devorga urib, oyog'ingizni chuqurga tushirib, xayrishda hojat yo'q. Shu yo'lda bosib oxiriga chiqqan odamlar bor.